yaratdik. Biz kichkina mana kapsulaga joylab qo'yib qoldik xolos. Undan keyin odam xohlasa ham saraton bo'la olmaydi. Bizdan boshqa hech kim qila olmaydi bu narsani. O'sha onkoviruslar ham bemalol o'ldiradigan bo'ldi. Endi bu koronavirusda bu biz tayyorlagan narsa allaqachonda o'yinchoqda o'tiraveradi. Hech qachon bitta virusga qarshi preparat yaratilmaydi. Antikoronavirus degan narsa yo'q. Ikkita fanni yaratgan odam hisoblanadi. Tovarlar kimyosi degan fanni yaratgan olimimiz, o'zbek olimimiz butun dunyoda. Biz ajoyib mutaxassislarimiz bor. Qadriga yetaylik. Birinchidan yangi preparat qilish uchun eng kami 3 yil kerak. Amerika Qo'shma Shtatlari taklif qilayotgan virusga qarshi vaksina tamakini genetika o'zgartirilgan xom ashyolaridan hech qayerda yo'q. Hech qayerda biz kuzatmadik. Mana shu taklifni qilmoqchiman. Men qo'rqmayman, har kuni ichaman. Men xohlagan virusi bor odamni ishda bemalol o'tiraveraman, meni ololmaydi. O'zbekistonga biz to'g'ri yo'lga qo'yadigan bo'lsak, butun dunyoni pul oqib keladi. Tabib dedi, koronavirusni davosini topdi. Bu bir narsa deyishdan oldin baraka topkur. Sen bir narsa qilib, e'lon qilib, bu internetga chiqarishdan oldin sen o'ylash kerakmi? Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun sizlar bilan hozirgi kundagi mana shu koronavirus masalasida, undan tashqari umumiy bu kasallikka oldini olish masalasida juda ham bir yaxshi inson, professor, doktor, olim inson Rustam aka Nuriddinov oldiga keldik. Avvalambor Rustam aka intervyu uchun rahmat kattakon. Sizdan bizni xalq ancha ma'lumot oladi degan umiddaman. Sababi kerakli ma'lumotlarni olamiz va sizni mana shu yengil doringiz haqida tushunchani o'zingiz aytib bersangiz degan umiddaman. Assalomu alaykum avvalambor. Shuhratbek, sizni faqatgina hozirgacha shu kungacha internet orqali ko'rib turardik. Mana shaxsan tanishgan bilan vaqt topib ajratib keldingiz. Juda ham katta rahmat. Qilayotgan ishlaringizdan xabardormiz. Tashqaridan turib tasanno ham aytamiz, sizdek bir ajoyib halol, vijdonlik, haqiqatda yurtparvar deymizmi? Shunaqangi vatandoshlarimiz borligidan bir g'ururlanib ham ketamiz. Ko'nglimiz so'lyapti. Juda ham xursandman. Endi mana bu masalada keladigan bo'lsak, bugungi kunda butun dunyoni hozir larzaga solib katta muammoga aylangan shohdor virus deymiz, koronavirus muammosi afsuski bizni yurtimizni ham chetlab o'tmadi. Lekin ikkinchi tomondan oladigan bo'lsak, dunyodagi eng 50 ta mamlakatlardan bittasimiz, aholimiz 30 milliondan oshdi. O'zbekistonda o'ziga xos o'rni bor, nufuzi bor. Shuning uchun bu masala ko'pga kelgan to'y deymiz. Bu dardini bergan davosini degandagi bu albatta o'tib ketadi. Lekin mana keyingi paytdagi holatni ko'radigan bo'lsak, mana bu Yevropada bo'layotgan holatda, Italiyadagi, Ispaniyadagi, hozirgi Amerikadagi holat, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, odamlarda qandaydir bir notinchlik, ozgina vahimaga tushish, ertangi kunga ishonchsizlik, shubhali holatlar bo'ladi-da. Lekin buni quruq gap bilan gapirib, yo'q deyish ham kerak emas, lekin bitta narsa bor bizda. Har qanaqa muammoni, qaysi muammo bo'lishidan qat'iy nazar, har qanaqa muammoni hal qilish uchun avvalambor fakt to'planadi, o'rganiladi bu degan so'z. To'plangan faktlar bir-biriga qiyosiy o'rganib bo'lgandan keyin bir xulosa chiqariladi. Ana umumiy xulosa chiqarilgandan keyin bu faktni, bu muammoni hal qilish choralari qabul qilinib, uni amalga oshirish boshlanadi. Xuddi shunga o'xshab turib, biz ozgina chetga chiqadigan bo'lsak, endi men o'zimni kasbim haqida bo'ladigan bo'lsa, tibbiyot kimyosi deydi, meditsinskiy ximiya deyiladi, yo'nalish bor tibbiyotda. Bu degan so'z, men o'zim ximikman, kimyogar,
universitetda Toshkent universitetini kimyo fakultetini tugatganman. Lekin mana bu yil rosa 40 yil bo'ldi. 40 yil oldin 79-yildan borib turib 20 yil davomida men Latviya organik sintez institutida ilmiy xodim bo'lib ishlaganman. Yagona o'zbek. Bu tomoniga bor. Mayli, u nimasi? Bu nima degani? Bizning institutimiz o'sha Latviyadagi institut, Latviya shunaqangi g'arbdagi joy bizga o'xshab turib paxtasi yo'q, ko'miri yo'q, temiri yo'q, gazi yo'q. Faqat shuning uchun haligi yuqori ilmiy ishlar bo'yicha bo'lgan yengil sanoat, farmatsevtika sanoati boshqa rivojlanadi. Shu yerda organik sintez instituti asosan tibbiyot preparatlari ishlanmalari ustida qilgan eng sobiq ittifoqda yetakchi institut bo'lgan. Har 4-preparat bizni institutimizda bo'lgan. Har 4-preparat SR paytidagi. Dunyoda mana Ftarafordin birinchi chet elga sotilgan preparat ham bizning institutimizda bo'lgan. Birinchi retrovirus antivirus preparat mana aynan bugun qaytamiz Remantadin bizning institutimizda bo'lgan, bizning laboratoriyada bo'lgan. Shuning uchun men mana shularning ichida yurib, ko'zim pishib, qaynab, o'zim shunaqa mutaxassis bo'lganman. Lekin asosiy meni yo'nalishim onkologiya preparatlari bo'yicha. Asosiy yo'nalish ishlarimiz onkologiya bo'yicha. Hattoki bu haqida shundayki, butun dunyoni juda ko'p dunyoning mamlakatlarining onkologlari bilan juda ham yaqin muloqotda ishlaymiz, ishlab kelganmiz, hozir ham ishlaymiz. Mana Xitoy, Yaponiya, Yevropa, Kanada, Amerika va hokazo hokazo. Men hattoki o'zbek tilida mana birinchi kitob o'zbek tilidagi birinchi kitob mana saraton dardi bedavomi degan bitta o'zbek tilidagi 520 betlik kitob ham yozganman buni. Mana 14-yilda chiqqan. Men tavsiya qilaman. Bu yerda bu kitobda saraton nima, qayerdan paydo bo'ladi, qanday aniqlanadi, qanday davolanadi, zamonaviy holatida qanday oldini olish mumkin, oldini olish va hokazo hamma savollarga javob berilgan. Gap shundaki, biz o'tgan yili mana yaqinda bir yildan ko'proq bo'lib qoldi, 2 yil oldin saraton profilaktikasi uchun dori vositasi yaratish haqida bitta ilmiy proyekt, loyiha bo'ldida. O'sha loyihani xalqaro loyiha ishlashni boshladik. O'zbekistondan men keyin juda ham bir mashhur olimimiz bor, ustozimiz Ibrahimjon Asqarov. U kishi Latviya tomonidan akademik Alvish, Kanadadan professor Polyak. Bular bilan men har o'zim ishlaganman. Juda hozir ular ikkalasi shu dunyodagi eng tibbiyot kimyosi bo'yicha birinchi 5lik emas, birinchi 3likka kiradigan odamlar. Butun dunyo biladigan. Endi biz nima qilmoqchi bo'ldik? Umumiy holatda oladigan bo'lsak, eng odamlar qo'rqadigan joyi onkologiyada onkologik kasalliklar. Shunday ish qildikki, ilmiy asoslangan holatda o'simlik moddalari asosida dunyoda birinchi marta bu hisoblanadi, saraton profilaktikasi uchun vosita yaratdik. Saraton profilaktikasi uchun hozir patent ketyapti. Ilmiy tekshirishlar hammasi hayvonlarda, boshqada Kanadada qilindi. Ishlab chiqarish boshqasi hammasi O'zbekistonda bo'ldi. Buni biz qonuniy qilib turib hammasini hozir Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ro'yxatdan o'tkazdik. Birinchi partiya mahsulotni chiqardik. Hozir omborxonada turibdi. Mana karantin olingandan keyin xudo xolasa tarqatishni boshlaymiz. Bu dunyodagi juda katta sensatsion deymizmi? Shunaqa narsa bo'ladi. Gap shundaki, qisqa qilib aytganda, masalan, mana 60 dona kapsula bor, shuni ichib qo'ygandan keyin odam xohlasa ham saraton bo'la olmaydi. Yetadi shuni o'zi. Shuni xususiyati nimada bo'ladi? Shunaqa mana siz shu narsaga uverenli bo'lib aytyapsiz. Shu darajada ishonchingiz komilki, shu haqiqatdan ham saraton bo'lmaydi. Gap bunday. Endi hozir yana shu ozgina mavzudan chiqib ketdik, gap bunday. Angiogenez degan narsa bor. Bu degan so'z har bitta odamda, bu Amerikadagi hozir bitta mutaxassis bor, William Lee degan, bitta mutaxassis, biz bu yerda mutaxassis, gap bunday. Shu paytgacha mana bu yerda yozgan, qayerdan paydo bo'ladi?
Saraton qanday paydo bo'ladi? Gap shundaki, xohlagan paytda, mana siz bilan biz o'tiribmiz, xohlagan tunni kunda, sutkani xohlagan paytda siz bilan bizni organizmimizda 10 million dona mutant hujayralar bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bo'lmasa iloji yo'q. Bu mutant hujayralarning bir donasi yetarli, bir donasidan saraton kelib chiqadi. Lekin u kelib chiqish uchun vaqt kerak. Ana shu mutant hujayralardan nosog'lom hujayralar organizmda himoya vositasi har doim yo'qotib turadi. Yo'qotib turgandan keyin umuman olganda 17% yo'qolmasdan qoladi. Bu endi isbotlangan narsa, 17%. Endi bu 17%dan bir xil klonlar deyiladi, bir xil klon. Ular saqlanib qolishi uchun u qon tomiriga ulanmagani sababli faqatgina haligi sog'lom qo'shni hujayralardan glyukozani oziq-ovqat olib oziqlanadi. Shuning uchun uni bir qismi yo'qib ketadi, och qolib. Yo'qolib boriladi. Qolgan qismi saqlanib qolgani bir kloni to'plangandan keyin ular soni 500 mingtaga yetadi, 600 mingga yetgandan keyin kechgina haligi shar yurishkasi nimasi zig'irdaygina o'piq hosil bo'ladi, o'sma hosil bo'ladi. Ana shu o'smadan yagona o'smadan nima rak hujayrasi paydo bo'lishi mumkin. Endi gap bunday. Keyingi paytda bor yo'q 3 yil oldingi aniqlangan fakt, Amerikada ikkita Kolumbiya shtati bilan Kaliforniya bo'lsa kerak, ikkita shtatda ko'rilgan 20 yil davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida avtomobil halokatiga uchragan odamlarni tanasi tekshirib ko'rilgan. Tekshirilganda 45 yoshgacha bo'lgan ayollarda 40%da ko'krak saratoni mikro o'smalari aniqlangan. 50 yoshdan o'tgan erkaklarda prostata bezi saratoni 55% aniqlangan. 70 yoshga kirganlarda ayolmi, erkakmi, kim bo'lishini qat'iy nazar 100% qalqonsimon bezda mikro o'smalari paydo bo'lgan. Bu degan so'z har bittasi xohlagan paytda, odatda bu kasallik qarilik kasalligi deyiladi, 20 yil davomida paydo bo'ladi. Lekin hozirgi paytda tashqi ta'sirlar, ekologiyani buzilishi, oziq-ovqatlar, kanserogenlar ko'paygani va hokazo shuni hisobiga juda ham tezlashib ketdi. O'rtada 5 yil davomida ozgina immunitet kamayib pasayadigan bo'lsa, rivojlanib ketib qoladi. Bu bittasi. Endi eng qizig'i, mana tasavvur qiling. Mana insonning badani bo'ladigan bo'lsa, mikro o'smalar bor, mikro o'smalar turibdi. Endi mikro o'sma qon tomiriga ulanmagan uchun unga hech qanaqa xavfli joyi yo'q. Yuraveradi, odam yashab yuraveradi immunitet. Endi men ularning soni kattaligi hujayralarning soni 600 mingta bo'lgandan keyin bu Garvard universitetining olimlari 76-yilda aniqlagan buni. Bo'lgandan keyin katta bo'ladi. Mana bu yerdan qil tomirlar chiqadi. Bitta ferment paydo bo'ladida, undan qil tomirchalar chiqishni boshlaydi. Qil tomirchalar borib turib, eng yaqin joydagi qon tomiriga ulanadi. Ulangandan keyin haligi mikroosmani atrofida to'planib qolgan sut kislotalari bo'ladi, ular ketadi. Mana endi unga bog'lanib qolgandan keyin qon tomiriga ulangandan keyin qonni tarkibida oziqa moddasi yetarlik, glyukoza yetarlik, kislorod yetarlik, xolesterin yetarlik. Hamma narsa yetarli bo'lgandan keyin haligi endi u rak hujayrasiga aylandi. Ana rak hujayrasi oddiy hujayraga nisbatan 20 marta tez rivojlanadi. Bu bir. Ikkinchisi, rak hujayrasi o'lishni bilmaydi. Sog'lom hujayralar tug'iladi, yashaydi, o'zini funksiyasini bajaradi, apoptoz deydi, bu tabiiy holatda halokatga uchraydida, o'rnini yangilarga bo'shatib beradi. Saraton hujayralari o'sadi, o'lishni bilmaydi, ketaveradi. Shuni hisobiga invaziya deydi, yonidan ajralib qilib, qon tomirlarini limfa uzilib, bugun 20 ta bo'lsa, ertaga 400 ta bo'ladi.
geometrik progressiya bilan juda ham tez ko'payib ketib qoladi. Ana endi uni haligi hozirgi paytda qo'llaniladigan nur terapiyasi deymiz, ximiyoterapiya deymiz, yo bo'lmasa operatsiya qilinadi. 4-darajaga o'tgandan keyin deyarli foydasi faqat shu turadiki, uni to'g'ri davolashda iloji bo'lmay qoladi. Endi gap shunday. Mana endi qaytamiz. Sizning savolingizga aniq javob, aniq 100% javob. Mana qarab turing. Mikro o'smalar bor. Ulardan qon tomirlari chiqyapti. Ha? Buni angiogenez deyiladi. Angiogenez jarayoni. Endi shunaqangi tabiatda yaratilganki, angiogenezni to'xtatadigan yoki yo'q qiladigan moddalar bor, oziq-ovqat moddalari. Kurkuma, ichida kurkumin degan narsa bor. Ko'k choyda tarkibida katehingallat degan moddasi bo'ladi. Ko'k choy. Soya o'simligi tarkibida ginestein degan modda bo'ladi. Pomidor tarkibida likopin degan modda bo'ladi. Uzum, resveratrol degan modda bo'ladi. Mana shu moddalarning hammasi haligi angiogenezda to'xtatib turadi. Bu degansiz protivorakoviy deydi. Saratonga qarshi xususiyati bo'lgan moddalar. Tushunyapsizmi? Endi qarab turing. Bo'lyapti. Buni hozir Amerikada 12 ta preparat qildi. Angiogenez preparatlar kompleks holatda qo'llanilyapti. Bu degan so'z mana ximiyoterapiya yordamchi qo'shimcha sifatida angiogenez preparatlar. Shuni hisobiga 60% ga oshib ketyapti. Davolanish jarayoni. Endi biz veterinariyani o'yladik. Nima sababdan biz kutib turishimiz kerak? Nimaga kutamiz? Kutmaymiz. Yo'li qancha, nima qilish kerak? Aytdiki, kelinglar biz angiogenez xususiyatiga ega bo'lgan dori vositasida bo'lmaydi. Davolash vositasi. Qilaylik, buni oziq-ovqat qo'shimchasi bo'lgani uchun, oziq-ovqat qo'shimchasi ko'rinishida qilaylik dedik. Tushuntira bildimmi? Endi nima qildik buning uchun? Eng mashhur haligi o'simliklarni olib turib mana men aytgan bo'lsak, soyadan ginesteinda alohida qilib oldik, ko'k choydan konsentratini alohida qilib oldik, kurkumadan kurkuminda alohida qilib oldik, zarchava deydi o'zbekchasiga. Mana shunga o'xshagan nima bo'lgandek 12 xil tarkibli, shundan 3 ta tayyorladik. Mana endi qarab turing. Uni orasida bitta kapsula holatida ko'radigan bo'lsak, mana misol uchun, mana bir dona kapsulaning ichida joylaydigan bo'lsak, bu yerda 5 kilogramm pomidorning ichidagi bo'lgan moddasi bor. Yoki bo'lmasa 1 kilogramm uzumdagi modda bor. Qisqasi mana shu shunday joylandiki, bundan 60 dona bor yo'g'i, haligini qabul qilib ichgandan keyin organizmda paydo bo'lgan angiogenezni butunlay yo'qotadi. Tugatadi. Xohlaydimi, xohlamaydi, tugatadi. Buni biz ilmiy jihatdan asoslab isbotladikda, Kanadada laboratoriyada 8 turdagi saratonda hujayralarni olib turib, hayvonlarga yuqtiriladi, laboratoriya sharoitida tekshirib ko'rdik. Tekshirib ko'rilgandan keyin biz bergan sostavlarimiz bittasi 15 minutda, bittasi yarim soatda boshqa butunlay yo'q qilib tashlayapti. Yo'q bo'lib ketyapti. Bu ilmiy jihatdan isbotlanib bo'ldi-da. Mana endi qarab turing. Buni oladigan bo'lsak, bu dori vositasi emas, kundalik yeydigan ovqatingiz, pomidor, uzum, soya, boshqa shularning ichidan olgan, biz kichkina mana kapsulaga joylab qo'yib qoldik xolos. Bor yo'g'i. Ilmiy asoslarda ichida nima borligini bilamiz. Mana endi agar shu 60 dona kapsula bor edi, 60 donani 30 kun davomida ikkitadan qabul qilinadi. Mana u tugagandan keyin organizmda haligi angiogenezmadagi tayyor bo'lib turganlar bor, hammasi tugaydi, tamom bo'ladi. Uni yana o'sha eski holatiga qaytib kelish uchun 5 yil vaqt kerak bo'ladi. 5 yil. Undan keyin odam xohlasa ham saraton bo'la olmaydi. Mana shu narsani endi bu qisqa qilib aytdim. Bu ilmiy jihatdan asoslandi. Konferensiyada nima qildik? Hozir endi patentlayapmiz, agar patent olishda iloji bo'ladigan bo'lsa, chunki tarkibi ma'lum bo'lgan
moddalar bo'ladigan bo'lsa, xalqaro patent nimasida patent olish qiyin bo'ladi, javob bermaydi. Endi hozir kombinatsiya uchun harakat qilyapmiz. Bu yerda bizning juda ham katta yutug'imiz bor, yutgan joyimiz bor. Bizdan boshqa hech kim qilolmaydi bu narsani. Sababi Kanadada, Amerikada, boshqada bo'ladigan bo'lsa, ichida tarkibi ma'lum bo'lgan, mana aytaylik, zarchava, yoki bo'lsa kurkumin, sarimsoq, zanjabil, ular ma'lum bo'lgani uchun unga asosida patent bermaydi. Patent bermagandan keyin yangi preparat qilishmaydi, uni tashlab qo'yishadi. Bu tamom. Endi biz nima qildik? U taklif qilyapti amerikaliklar, shu ovqat, mana krikva yeylar, pomidor yeylar, boshqa yeylar, xo'p, yaxshi. Men 5 kilo yo bo'lmasa 2 kilo pomidor birdaniga yemayman. 3 kilo o'zim yemayman. Boshqa kimdadir bor, kimdadir yo'q. Shuning uchun biz hammasini o'ylab, o'zimizda orqali o'tkazib, dori vositasi qilib, mana shunaqa qilib, hozir ro'yxatdan o'tkazib, oziq-ovqat qo'shimchasi tarzida ro'yxatdan o'tkazganmiz. Absolyutni zarari umuman yo'q, hammasi kapsula holatida, dori. Mana shuni biz chiqardik, Xudoga shukr. Eng qiziq tomoni shunda. Gap shundaki, onkologik kasalliklarda 5%, 3%dan 5%ni qo'zg'atuvchisi onkoviruslar deyiladi. Onkologik viruslar qo'zg'atadi. Bu onkologik viruslar biz endi kompleks holatda bo'lgandan keyin bu yerda nima bo'lish kerak birinchidan? Birinchi odamda immunitetini ko'tarish kerak. Biz berayotgan narsa immunitetingiz ko'tariladigan bo'lsa, hech qanaqa kasal bo'lmaydi. Bir. Ikkinchi, antioksidantli xususiyatga ega bo'lish kerak. Chunki tashqaridan radiatsiya va hokazo himoya qilish kerak organizmda. Uchinchi, yana tashqi ta'sir, paydo bo'ladigan ta'siri onkoviruslarda bakteriya, mikro hujayralar bor, mikro jonivorlar bor, nima deydi? Ularda ta'sirida onkologik kasalliklar paydo bo'ladi, 3 dan 5% gacha. Lekin bu onkoviruslarda doriga nisbatan ta'sirchanligi juda ham baquvvat bo'ladi. Haddan tashqari. Endi men sizga solishtirishim mumkin. Juda shikon bilan bo'rdoqaga boqilgan buqada. Mana ikkalasini farqi shunaqa. Shikonni o'ldirish osonroqmi chunki. Endi shuni orasida biz shuni tarkibni shunday tanladikki, ichidagini oshirdikki, o'sha onkoviruslarni ham bemalol o'ldiradigan bo'ldi. Eng qizig'i, buni ro'yxatdan o'tish jarayonida noyabr oyiga kelganda qaytirib mana koronavirus paydo bo'lib qoldi-yu. Endi bu koronavirusda bu biz tayyorlagan narsa allaqachonda o'yinchoqda o'ldirib yuboradi. Ta'sirida. Bu oladigan bo'lsa, shuning uchun endi bitta narsa shu yerda aniqlik kiritib ketay. Hech yerda hech qachon hozirgi keyingi paytda internetda aytilyapti, noto'g'ri chalg'itmaslik kerak. Hech qachon bitta virusga qarshi preparat yaratilmaydi. Bir dona virusga qarshi. Antivirus deb umumiy holatda aytiladi. Antivirus gruppasiga qarab turib, bitta preparat 5 xil 10 xil virusga ta'sir qilishi mumkin. Kombinatsiyasi. Shuning uchun umumiy farmatsevtikada tan qonuni bo'yicha, shunday tan olingan tartib bo'yicha aytaylik, antikoronavirus degan narsa yo'q. Yo'q bo'lsa faqatgina grippga qarshi yoki bo'lmasa o'spa yoki bo'lmasa o'lat shunga qarshi alohida yo'q. Tushunyapsizmi? Ishlatilgan boshqa har xil kombinatsiyada bor. Shuning uchun demoqchimanki, keyingi paytda mana biz davosini topdik, mana u anchagina oldi qochdi gaplarda. Shuning uchun demoqchimanki, onkoviruslarga qarshi bizni preparat tarkibida bo'lgan holat bu bemalol antivirus xususiyatiga ega bo'lgan, demak, profilaktika vositasi sifatida qo'llanilishi mumkin. Hozirgi tayyor bo'lgani. Biz undan da uzoqqa ketdik. Keyingi paytda demak oldindan tayyorlangan edik. Endi hozirgi bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Bizga birinchidan osmondagi narsa emas. Gapirayotgan gapimiz. PR emas. Biz kerak bitta narsani aytib qo'yib, bisabillah mana Xudoga shukr yetgandik. O'zimizni falondaqa qildik, biz ustozimiz unaqa bunaqa yo'q. Faqatgina ma'lumot sifatida ko'chada yurgan odam emasmiz yoki bo'lmasa tabib emas, boshqa emas, va hokazo. Mana shu sohada ishlaydigan dunyoning eng yetuk olimlari tomonidan, guruhi tomonidan qilingan ilmiy ish bu.
shu maqsadda yetkazib qo'ydik xolos. Shuning uchun aytyapman, bu yerda Igor Kalnish yoki Felix Polyak yoki bo'lmasa Ibrohimjon Rahmonovich Askarov domla, u juda ham mashhur odam. Misol oladigan bo'lsak, dunyoda ikkita fan yaratgan odam hisoblanadi. Hali 21-asrda yo'q buni. Tovarlar kimyosi degan fanni yaratgan olimimiz, o'zbek olimimiz butun dunyoda. Tabobatni fan sifatida dunyo klassifikatsiyasiga kiritgan olim. Mana shu o'zimizda bir marta yashab yuribmiz. Shu buyuk insonlar. Demoqchimanki, bizda ba'zi paytda ikkita qusurimiz bor o'zbekligimizda. Birinchisi, hamma narsaga darrov ishonib ketib qolamiz. Ba'zida ko'p holatlarda o'zimizni nima deydi, yetilgan yo yetilganlarimizni tan olmaymiz. Men demak hozir agar men yevroy yahudiy bo'lganimda, yapon bo'lganimda, ingliz bo'lganimda, amerikalik, italyan yoki kim bo'lganimda, o'zbekdan boshqa bo'lganimda yashasa, bu koronavirusga, onkologiya bo'yicha zo'r bo'lgan, bunaqa dunyoda bo'lmagan birinchi preparat chiqibdi, yapon boshqa deydi. Bitta aybim o'zbekligim bo'lyapti xolos. Ba'zida achinasam, ba'zida men baribir xursandman, ichimda bir gap shundaki, men o'zimni ishimni qilyapman, o'zimni vazifamni bajaryapman. Endi hozir gap kelib turib, biz haligi целенаправленно deyiladi, ongli ravishda yoki bo'lmasa aniq bir reja asosida shu hozirgi paytda ma'lum bo'lgan koronavirusga juda ham kuchli ta'sir eta oladigan ikkita tarkibni tayyorladik. Hammasi o'simliklar asosida tayyor bo'lgan. Tayyorlagan taqdirda ham mana qarab turing, ishlatiladigan mana ikkita nomi beryapmiz-da. Mana bittasi antivir bo'lsa, ikkinchisi antikavir. Tushunarli-ga. Isiriq, kulishadi ko'pchilik isiriqda. Boshqa nima deydi, karmalarni ekstraktini quruq konsentrati. Bu degan so'z 100 kilogramdan 1 kilogram olamiz xolos. 100 barobar kuchlimi? Ikkinchisi gvazika, qalampir munchoq deydi. Qadimdan bizda ota-bobolarimiz, momolarimiz beshiklarga bunday qalampir munchoq osib qo'ygan. Bekarga osib qo'ygani yo'q bu narsani. Bu qalampir munchoq shunchaki hid beruvchi emas. Bu antivirus, antibakterial qo'shimcha. Mana qalampir munchoqda konsentrati ikkinchisi. Uchinchisi kurkumin. Zarchavani kurkumin degan flavonoid konsentrati 95% konsentrati. Bu bizda yo'q, endi Hindistondan olib kelishga to'g'ri keladi. Sarimsoq piyoz. Sarimsoq piyozni yana konsentrati 100 kilogramdan 1 kilogram olmaydi xolos bu narsa. Sedana. O'zimizda sedana donni ekstraktini quruq konsentrati bu ham. Sedanadagidaqa bir ajoyib nima yo'q. Yo bo'lmasa zanjabil, imbir deyiladi. Zanjabil hattoki bizning ilohiy kitoblarimizda ham bor, payg'ambarlarimiz ham aytib o'tgan. Zanjabil bu eng haligi hozirgi paytdagi kuchlik hisoblangan kompleks holatdagi antivirus preparatlar tarkibiga kiradigan emas. Qizilmiya o'zimiz salatga. Bu immunitetni ko'taradi boshqa. Bularning har bittasini konsentrat sifatida ishlatilyapti. Konsentrat. Maqsad nima? Dozirovka kam bo'lishi kerak. Qo'llashga qulay bo'lishi uchun. Ikkinchi tarkibda oladigan bo'lsak, bitta askorbin kislotasi, yana gialuron kislotasi qo'shilgan, selen qo'shilgan, undan keyin rutin qo'shilgan. Rutin, vitamin P. Nima degani? Odatda hozirgi paytdagi koronavirus organizmga chiqqandan keyin, zararlandi deylik, tayyorlangandan keyin zararlangunga qadar hech qanaqangi xavfli joyi yo'q. Organizmga chiqqandan keyin inkubatsiya vaqti bor. Mana oddiy grippniki 2 sutka bo'ladigan bo'lsa, bu 14 kun davomida. 14 kun davomida shu organizmda hujayraga haligi tojlari bor, shunday yopishib oladigan bo'lgandan keyin shu oqsil moddalar hosil bo'ladi. Oqsil moddalar purkaydi. Ana shu purkaygandan keyin sekin nimani hujayrani qobig'i yemirilib turib, undan keyin ichkariga kirib oladi. Ichkariga kirib olgandan keyin xo'jayinga ega bo'ldi, ana undan keyin ko'payishni boshlaydi. Ular o'zlaricha modda almashinuvi yo'q, energiya almashinuvi yo'q, virus juda ham kichkina narsa, shuning uchun xavfli emas o'z holicha. Endi
İnkübasyon davri eng yomon tomoni inkübasyon davri 14 kun. 14 kun işte 10 kundan oldin yuqtirib olgan odam tarqatuvchi bo'lib yuraveradi. Bilmaydi. Temperatura joyida to'yni aylamayapti, ishga boryapti, kelyapti, o'tiribdi. Hech qanaqa o'zi aslini olganda yuqqan bitta inkübasiya vaqti ketyapti. Mana shu nozik joyi bitta. Endi ikkinchi tomonda kasallikka aylandi. Bo'lgandan keyin bitta bakteriyalar ham tashkil, boshqalar ham hujumi boshlanadi. Boshlangandan keyin endi bu yerda endi intensiv davolashga kiritish kerak bo'ladi, shart davolanish. Mana endi 3 ga bo'lamiz bu yerda. Birinchisi yuqtirish, ikkinchisi ko'payish payti, uchinchisi kasallikka aylanish. Oxiridan kelamiz. Hozirgi paytda koronavirusni davolash uchun zarur bo'lgan preparatlarning undan ortig'i ma'lum. Bu degani koronavirusdagi vaqtida bo'lsa, to'g'ri bo'ladi desa, bemalol davolasa bo'ladi. Buni isboti mana Xitoy, buni isboti O'zbekiston. O'zbekiston hozir 100 tadan ortiq koronavirusga chalingan bemorlar to'la davolanib ketdi. Bunga eng avvalo Alloh taologa shukr, qolaversa biz ajoyib mutaxassislarimiz bor, qadriga yetaylik. Haqiqiy ma'noda mana bu degan so'z hozirgi paytda koronavirusga nisbatan dori preparatlari qidirib topish juda ham dolzarb yo aktual masala emas. Yetarli darajada hozir mana Xitoyda 3 xil kompaniya bilan ishlashdi, yetdi, Singapurda boshqa, O'zbekistonda va hokazo. Men hozir nomini nomlashda kerak yo'q, usiz kerak odam topib oladi. Xo'p, demak kasal bilan bo'ldi. Endi ikkinchisi, hozirgi butun dunyoda taklif qilishayotgan mana virusologlar, olimlarimiz taklif qilishyapti, butun dunyoning olimlari bu koronavirusga qarshi vaksina tezda ishlab chiqarish kerak, vaksina oldini oladi. Amalda bunday o'ylaydigan bo'lsak, nazariy jihatdan oldini oladi. Lekini bor. Birinchidan yangi dori qilishni men nimaga to'xtatish kerak? Biz bu bilan shug'ullanmadik. Sababi nima? Birinchidan yangi preparat qilish uchun eng kamida 3 yil kerak. Klinik sinovlar, boshqalar, katta mablag' kerak va hokazo. Bu quruq buni ishlab chiqargan taqdirimizda bu koronavirus tugadi, u preparat birovga ertaga kerak bo'lmay qolishi mumkin. Shuning uchun vaksinani deylik. Vaksina odatda eng kamida 3 yilda bo'lmasa 5 yil. Buni o'zini etaplari bor, mana uni ajratib oladi, ko'paytiradi hayvonlarda, ko'paytirib uni zardobini olib, undan keyin olib turib ishlov beriladi, undan keyin odamga yuqtiriladi, odamga yuqtirgandan keyin xavfli holat bo'lmay qolgandan keyin yuqtirilgandan keyin unga organizmi o'ladida, undan o'sha virusga nisbatan zaharli moddalar vujudga keladi. Antitela deydi buni otini. Ana shu antitela keyingi nimani himoya qiladi-da, to'g'ri. Endi ikkinchi savol. Birinchidan bitta bir juda ham g'alati holat kelyapti-da. Men umumiy faktni aytaman, xulosani chiqarishga men ojizman. Fakt shuki, odatda birorta virus bo'ladigan bo'lsa, nisbatan vaksina tayyorlash uchun 2 yil 3 yil vaqt o'tadi. Virus hali tarqalganiga 1 yil bo'lmasdan turib, Amerikaning Bat kompaniyasi, Kanadaning Platinum kompaniyasi va hokazo vaksina taklif qilishyapti. Bu nima degani? Bu oldindan ular bilganmi? Bilgan. Shunaqa bo'lyapti endi. Kimlardan qo'rqyapti odam? Yo'q, endi men aytmoqchimanki, mana u gap to'g'ri deyotganim yo'q, noto'g'ri ham. Endi ikkinchi tomoni bor. Bundan oldingisi cho'chqa virusi, xabaringiz bor. Svinogripp. Ana shunga amerikaliklar taklif qilishdi. Virus nima qildi? O'shini ham Rumsfeld janoblari oldingi Amerika Qo'shma Shtatlarining mudofaa vaziri, hozir o'sha kompaniyani boshlig'i, ana o'sha paytda 22 milliard dollarlik vaksina Amerika berdi. Eng qizig'i, mana bu Germaniyadagi olimning gapini aytyapman men. Ana undan keyin uni qabul qilganlarda sog'lig'ida juda ham bir g'alati, yomon kasalliklar paydo bo'lishni boshladi. Zarari ko'payib ketdi.
Angelmez kasalligi keskin ko'payib ketdi. Bu degan so'z buni xavfsiz deb bo'lmaydi. Mayli, bu ham mayli. Endi men bu yerda hozir aytib qo'yishim kerak. Mana xalqimiz uchun, hamma uchun aytib qo'yishim kerak, qarshiman. Hozirgi paytda Amerika Qo'shma Shtatlari taklif qilayotgan virusga qarshi vaksina BAT degan kompaniya bor, British American Tobacco. Ana shu kompaniyani boshlig'i o'sha kompaniyada ishlab chiqarilyapti. Tamakini genetika o'zgartirilgan xom ashyolaridan. Yana takrorlayman. Tamakini genetik jihatdan o'zgartirilgan xom ashyolardan virusga qarshi vaksina taklif qilyapti, ishlab chiqarib bo'lishdi. Buni xuddi shuni litsenziyasi asosida Kanadani Platinum kompaniyasi Kanada ham chiqaryapti. Tasavvur qiling. Buni olgandan keyin ertaga genetika qanaqa, nima bo'ladi? Bu bir. Endi ikkinchi tomoni. Bu yerdagi nimani ko'paytirish maqsadida, kuchini ko'paytirish maqsadida qanday bo'ladi? Virus o'ladigan bo'lsa, unga nisbatan antitelo hosil bo'ladi. Buni ko'paytirish uchun organizmga alyuminiy, simov va og'ir metallar qo'shyapti. 10 barobar, 100 barobar qo'shib. Buni hisobiga organizm javob beryapti-da, antitelo hosil qilyapti, kuchaytirish uchun. Natijada undan keyin tugagandan keyin organizmda, odamda organizmda qanday kasal bo'ladi? 2 avloddan keyin jinnilar paydo bo'ladimi? Pushsizlar paydo bo'ladimi? Yo onkologiya kasallar bu yolg'iz Xudoga. Shuning uchun demoqchimanki, men eshitgandan keyin anchagina mazam qochib qoldi, yaxshi emas. Har qanday vaksina masalasi juda ham nima? Birinchidan qimmat, ikkinchidan buncha odamni ta'minlab bo'lmaydi, uchinchisi eng asosiysi. Bugungi mana COVID-19 ga ta'sir qilgan vaksina narigi 20 ga bo'ladigan ta'sir qila olmaydi. Bir pulga qimmat. Uchinchi masala qolyapti. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Mana biz endi hozirgi paytda hamma mas'uliyatni men bo'ynimga olib aytaman. Hozirgi paytda dunyoning hech qayerida bo'lmagan, hech qayerda yo'q, hech qayerda biz kuzatmadik. Mana shu taklifni qilmoqchiman. Bu taklif bizni ishni qilishdan oldin biz Gonkongda qanday, Janubiy Koreyada qanday, Xitoyda qanday, yo bo'lmasa Germaniyada, Fransiyada, Yevropada qanday taklif qilinyapti profilaktika uchun degan. Profilaktikaning hammasi faqatgina niqob bilan, mana niqob, qolaveradigan bo'lsa dezinfeksiya qilish, alohida odamlarni bir-biridan ajratish haqida nima bo'lyapti xolos. Xo'p, endi qarang. Xudo xolasa yaqinda tugaydi. Karantin tugadi deylik. O'zbekiston 34 million, 35 ga ketyapmiz. Million aholimiz bor. Shundan hech bo'lmasa butun 35 million aholida bir dona koronavirus saqlanib qolgan odam topilishi mumkinmi? Mumkin. Bu degan so'z bizga bor yo'g'i bir dona odam keldi xolos 15-may kuni Fransiyadan. Mana endi natija nima bo'ldi? Demak, bu takrorlanishi mumkinmi? Mumkin, mana shu ehtimollik bor. Shunday bo'lmas uchun nima qilish kerak? Yoki bo'lmasa tashqaridan kimdir olib kelishi mumkin, xuddi nima edi. Mumkin bu narsa. Buni hech nima qilib bo'lmaydi. Yomonda o'ylamasang yaxshi bo'lmaydi. Hamma dushman deganim yo'q, lekin bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Mana shu holat bo'lmasligi uchun biz o'zimizcha o'ylab ko'rib, qo'limizdan kelgan narsani qildik. Endi bu nima degani? Mana hozirgi paytda mana ikkita bittasi antikavir bilan, ikkinchisi antivir. Tarkibini aytdim, bo'ldi. Endi ikkinchi tomondan konsentratsiyasini aytdim, Bu dori sifatida. Mana 100 mg dan 200 mg. Bu dori profilaktika sifatida. Lekin bunaqa nimani qilish uchun ham psixologik jihatdan, ruhiy jihatdan, ikkinchi tomonda ham ma'naviy jihatdan ham qimmat, yaxshi emas. Shuning uchun biz boshqacharoq taklif qilyapmiz. Odatda virusni organizmga tushgan miqdori haddan tashqari kichkina, haddan tashqari kam. Bu bizga beriladigan dori, haligi virusga nisbatan anchagina yuqori. Shuning uchun nima taklif qilyapmiz? Bolalar uchun konfet oddiy. Bog'cha bolalar uchun mana, bog'cha bolalar uchun bir donadan yetadi. 1 milligram yetadi.
yo 2 milligram, 10 milligram o'zog'i bilan yetadi. 10 milligram. Tushunyapsizmi? Mana bu konfet, marhamat 10 milligram. Endi mana tik-tak oddiysi. Biz bemalol mana mikrokristal qilamizda, konfet chiroyligina normal. Bittadan işte hop mana tasavvur qiling, bozorga bordim men. Kimdir virus. Mana undan bittani ichib oldim. Qon nima orqali, so'lak orqali qonga so'rilib ketdi. Insonning qonida mikrogram bo'lsa ham, milligram bo'lsa ham, bu yerda 8 ta 10 xil modda turibdi, kompleks holatda turibdi. Xohlagan virusni, faqatgina nima? Xohlagan virusni o'ldirish xususiyati bo'lgan moddalar bor. Ya'ni odamning ichida bitta armiya shakllanib bo'ldi. Go'yoki lekin ikkinchi tomonda umuman odamga zarari yo'q. Xohlasa ham zarari o'ta darajada. Endi buni ushlab turish uchun 6 soatdan bo'ladigan bo'lsa 3 marta 3 dona mana tik-takni ichib qo'yish kerak xolos. 3 dona. Yoshlarimiz, studentlarimiz juda yaxshi ko'radi. Orbit mana xuddi saqich holatda qilish mumkin. Bunda bor yo'g'i 2 milligram, 1 milligram bor xolos bu narsa. Hech qanday qiyin joyi yo'q. Biz mana bu nimalarni hozir qilib bo'ldik. Zavodimiz tayyor turibdi. Xomashyomiz bor. Bemalol chiqarish mumkin. Bizga faqatgina, yana takrorlayman. Biz bundan bu manzilda bu biznes qilib boylik orttirish niyatimiz yo'q. Bu bir. O'zimizni valiga mashhur qilib, boshqa qilib qilmoqchimasi 2. PR emas bu, oldi qochdi gap emas 3. Bizi birinchi navbatda insoniy burchimiz. Insonmiz. Vatanparvarlik o'zbekmiz. Qolaveradigan bo'lsa, endi nima deydi, kasbiy burchimiz. Bu bir. Men xohlamayman buni bo'lishini. Men tezroq nevaralarim bemalol boshiga borishni xohlayman. O'quvchilarimiz, nevaralarimiz hammasi maktabga borishsin. To'ylarimizni qilaveraylik, odamlar qo'rqmasdan ishlayversin, bozorga bemalol boraversin, konsertlarga borsin, futbollarga borsin, tezroq sokin hayotga qaytaylik. Bu bizning qo'limizdan keladigan ish. Biz taklif qilayotgan bu taklif hozir dunyoning hech qayerida yo'q, umuman yo'q. Nima bor? Buni biz o'yladik, mana qarab turing. Virusga qarshi shaxsiy profilaktika himoya vositasi deyapmiz. Mana shu joyda bitta savol beraman. Marhamat. Kichkinagina. Shunda endi ko'pchilik tushunmay qolishi mumkin-da ba'zi. Shunda mana shu dorini ichgan odam, mana dorini dori emas, ovqat dedik. Ovqatda endi misol kapsula bo'lgandan keyin dori deyishadi g'alaba. Bu mana shu tabiiy dorini ichgandan keyin kun tartibida misol kunda 3 marta yoki 2 marta ichdi deylu. Shunda u insonga koronavirus yuqmaydi. Yuqmaydi. Endi qarang, birinchi yana orqaga ozgina remek qilamiz. Bu profilaktika sifatida ishlatilsa bo'ladi deyilayotgan narsa kasal odam ham ichsa bo'ladimi? Yo'q, bilyapsizmi? Bitta narsani men o'sha narsa kerak. Yo'q, iltimos. Meni to'g'ri tushuninglar. Men nima deyman, fan odamman. Hech qachon kasalga ishlatmasdan turib men bo'ladi deb ayta olmayman. Haqqim yo'q. Lekin nazariy jihatdan olganda, mana bu yerda bor yo'g'i, mana yerda 1 milligram bo'ladigan bo'lsa, bitta 100 milligram. Mana bitta kapsula 100 milligram. Mana bunda 300 milligram. Nazariy jihatdan olganda hech qanaqangi nima kuchi yetmaydi, virusning kuchi yetmaydi. Har qanaqa virusni qirib tashlaydi. Nazariy jihatdan. Lekin men preparat qilmoqchi emasman. Agar yana klinik sinov qiladigan bo'lsa, odamga beradi. Yana 3 yil cho'zilib ketadi. Shuning uchun hozir buni odamni bo'lmaydi deyishim juda ham qiyin. Lekin bitta tomoni bor. Mana hozir juda ham tez qilish kerak bu narsani. Hozir 10 mingdan orada bir necha ming juda ham katta miqdorda karantinda turibdi. Mana qarang, karantinda turganlarga men nima qilgan bo'lar edim? Men qo'rqmayman, har kun ichaman. Men xohlagan virusi bor odamni ichida bemalol o'tiraveraman. Meni ololmaydi. Olmaydi. Iloji yo'q. Har bittasiga bittadan pachka berib qo'yaman, bo'ldi. 5 kun 3 donadan, 5 kun 2 dona, 5 kun 1 dona, 15 kun yetadi.
15 kun ichida xohlasa ham qolmaydi. Virus qolmaydi. Qo'y endi koronavirus. Biz ham olib ketamiz shekilli. Shunaqa. Tushundingizmi? Tushundim. Shuning uchun mana bu degani men dori vositasi emas. Oddiy oziq-ovqat mikrogram, milligram tasavvur qiling-da endi. Osonroq bo'lishi uchun biz harakat qilamiz. Buni mana xuddi mana bolalar uchun, boshqa uchun psixologik jihatdan oson, arzon. Bu yagona ham oson, ham arzon, ham samarali vosita. Bu bittasi. Endi ikkinchi tomoni. Bu faqatgina O'zbekiston emas. O'zbekistonga biz to'g'ri yo'lga qo'yadigan bo'lsak, butun dunyoni pul oqib keladi. Bu hammaga kerak. Endi yana bitta narsa, hadisa bizning ham aytay. Rossiya elchixonasi bilan bog'landim. Xabari bor. Juda ham yaxshi qabul qilishdi. Bering deyapti, bering. Men qanaqa qilaman? Koronavirus karantin tashqariga chiqolmay laboratoriyada men obrazец bera olmayman. Obrazец qilib berishim kerak-da. Endi u yerda koronavirusga ta'sirini bilish kerak, aniqlash kerak. Men bu yerda virusologiya institutiga bilan gaplashdim. Professor virusologiyaning direktori Musabayev, Erkin Isakovich, men juda ham yaxshi taniyman. Bir ocha oldim, qo'ng'iroq qildi. Shunaqa narsa bo'lsa, biz hozir to'g'ri, ular kechasi kunduzi uxlamasdan boshqa qilyapti, ne deyapti? Xat yozdim, shunga javob bering desam keyin mana shuni testda aniqlashning imkoniyati bormi yo'qmi desam, yo'q, bizda virusologiya institutida aniqlashning imkoniyati yo'q, metodika ham yo'q, boshqa ham yo'q dedi. Tushunasizmi? Bu bir. Endi agarda shuni testda aniqlaganimizda haligi sizga bergan savolga yarim javob bo'lgan bo'lardi. Lekin bitta tomoni borki, biz taklif qilgan bizni tarkibimizdagi naryadagi viruslar ko'rilganda juda ham yaxshi ta'sirga. Bu aytaylik, onkovirusni yo'qotish oddiy mana gripp viruslari yoki koronavirusga nisbatan juda qiyin narsa. Endi koronavirus eskidan ma'lum rematadin ham oladi buni. 60-yil, 65-yilda, 70-yilda qilganmiz biz laboratoriyada qilingan narsa. Endi bitta yomon tomoni, hozirgi yomon tomoni bu gibrid. Bu odam tomonidan qilingan, laboratoriya tomonidan qilingan. Sababi ikkita narsa borda. Koronaviruslar oldingi mana 40 tipi bo'lsa, 40 tadan ortiq turi bor. Buni baliqniki ham bor, tuyaniki ham bor, hamma viruslari bor. Endi oldingi oshqozon ichak yo'lini zararlarida oldingi virus. Hozirgi koronavirus o'pkaga ketyapti. Bu gibrid qilingan, boshqa nima bilan gibrid. Yana ham mukammallashtirilgan. Bu biologik qurol. Haqiqiy ma'noda. Shuning uchun bilishimiz kerak nimaga. Buni qo'rqadigan joyimiz yo'q. Siyosat yo'q, boshqa yo'q. U bu deyotgani, mayli chiqarganda, balo qazoni qilganlar o'zi javobini beradi. U Amerikami, Xitoymi, boshqami, Xudo biladi. Biz uni qo'ying endi muhokama qilmaylik, biz o'zimizdan kelib chiqaylik. Nima qilishimiz mumkin? O'zbekistonda bemalol mana berayotgan, biz aytayotgan mahsulotlarni deyarli hammasi bor, ikkitasini chetdan olib kelish kerak, olib kelsa bo'ladigan narsa. Bu bir. Ikkinchidan, juda ham kam miqdorda ketadi, biz bemalol ta'minlash mumkin. Uchinchi, zavodimiz bor, bemalol chiqarib beradi, hech qanaqangi problema yo'q, tarkibini qilganmiz. Endi tezlattiradigan bo'lsa, buni biologik faol qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa, 1 oy davomida ro'yxatdan o'tkazsa bo'ladi. Chunki tarkibi hammasi aniq, nimaga to'g'ri keladi. To'g'rinchisi, yana o'sha gap. Pul so'rayotganimiz yo'q. Bundan boylik orttirmoqchi emasmiz. Bizning vazifamiz. Yo'q, ruxsatnomani o'zidan olamiz. Gap bunda emas. Faqatgina ma'naviy ko'mak kerak. Mana shu narsa xalqqa kerakligini rahbarlarimiz hozir hammani gapi, hammamiz niyatimiz bir. Bo'lgandan keyin bitta yo'nalishda biz taklif qilyapmiz. Menimcha yomon bo'lmaydi. Men hozircha gapiradigan gapim shu, ko'plarni esimdan chiqib qoldi. Savollaringiz bo'lsa so'rang, marhamat. Bo'ldi, men qoniqarli ko'p narsaga qoniqarli tushuncha oldim. Beraman degan savollarimga ham boradi, o'zingiz bermasam ham javob berib ketdingiz. Albatta bu bizni siz bilan suhbatimizdan, siz bilan mana shu tushuntirib berganlaringizdan kimdir o'ziga kerakli xulosa chiqaradi. Bu birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda men so'rab qolgan bo'lardim, tegishli tartibda mana shu Rustam aka Nuriddinov va umuman xalqaro olimlar guruhini
ishlab chiqargan mana shu antikavir, antivir oziq-ovqat qo'shimchasi sifatida ishlatiladigan mana shu tabiiy dori vositasini yo'lga qo'yilishini va xalqqa berishini. Mana endi qarab turing. Bu masalada Sog'liqni saqlash vazirligiga murojaat qilindi. Bosh vazirga murojaat qilindi, parlament raisiga murojaat qilindi va prezident administratsiyasi orqali prezidentimizga murojaat qilindi. Bu yerda mana juda ham yozib, mana hozirda dunyo mamlakatlarida muammosi bo'lib ulgurgan koronavirusga qarshi O'zbekistonda koronavirus samarali profilaktika vositasini tayyorlash va ishlab chiqarish loyihasi tayyorlandi va ushbu loyihani amalga oshirib birinchi bosqichga kirishildi deydi. Bu xalqaro qildik, yakunladik, natija oldik. Biz mana oxirgida nima deyapti? Sizga murojaat etishdan maqsad xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan mashhur innovatsion loyihani shaxsan qo'llab-quvvatlashingiz va loyihani amalga oshirish paytida vujudga kelayotgan muammolarni bartaraf etishda ma'naviy va amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Deyilyapti xolos. Demoqchimanki, biz bu haligi yashirin nima emas, bu hammasi biladi. Bosh vazirga va kerakli joylarga jo'natganmiz. Hammasi juda yaxshi, chunki biz nimani qo'limizda borligini bilamiz. Tushunyapsizmi? Bu bir. Ikkinchidan, qanday qilsak hech bo'lmasa bo'pti 50% bersin. Biz o'ylaganimiz boring 10% bersin, ha? Ijobiy natija. Natija mana shu. Natija. Shunday bo'lgani uchun biz hech kimdan biz haligi aytaylik birovni ustidan shikoyat ham qilmoqchi emasmiz, kamchilik ham qidirmoqchi emasmiz. Ko'plar qatori baholi qudrat qo'limizdan kelganicha qo'limizdan kelgan ishni qilyapmiz xolos. Shu xolos, boshqa hech narsa kerak emas. Shuning uchun men juda ham xursand bo'ldim. Sizning kanallaringiz juda ham mashhur. Juda ham haqiqatdan muxlislari ko'p, biz muxlislarimizdan bittasimiz. Shuning uchun gapni ochig'i ko'p holatlarda aytildi. Chalg'itmaslik kerak odamlarni. Preparat yaratdik, dorisini yaratdik, u bo'lmagan gap, uni keragi ham yo'q, dorilar keragidan ortiqcha, yetarlicha bor. Bu bitta ikkinchi tomondan shunchaki yaratilmaydi. Bir yilda butun dunyo bo'yicha 20 ta original preparat yaratiladi. Dunyo bo'yicha. Qolaveradigan bo'lsa, bitta original preparat yaratish 15 yil, 10-15 yil davom etadi. Uni yaratilishi 3-5 milliard dollar pul kerak bo'ladi. Tasavvur qildingizmi? Shunday bo'lgandan keyin qanaqasiga bir andijonlik tabib, yana andijonlik ma'no ma'lumotga haq bo'lib ketaman-da ba'zida. Tabib dedi, koronavirusning davosini topdi. Bu bir narsa deyishdan oldin baraka topkur. Sen bir narsa qilib, e'lon qilib, bu internetga chiqarishdan oldin sen o'ylash kerakmi? Hech bo'lmasa o'sha chiqarayotgan odamlar ham mana sizlarga mana kelib, kimligimizni bilib, bo'lgandan keyin siz muloqot qilyapsiz-da. Yoki bo'lmasa, mana bu yoqqa qilib beraman, zavod qo'yaman, men patentimni so'ng mana undaqa preparat qo'raman, 100 ta oldi qochdi gapda, odamlar chalg'itish kerak emas. Javobini qarang. Falonchiga laboratoriya qilib beringlar, boshqa qilib berish kerak, u qilish kerak. Ibn Sinoning nevarasi, Ibn Sinoning avlodlari, nahotki shunchalik darajada saviyamiz oqsoqlanib qolgan bo'lsa, yaxshi emas. Shuning uchun demoqchimanki, hali ko'p bo'ladi. Yana bitta narsani aytay, hammamizga insof bersin. Ba'zi vatandoshlarimizdan iltimos qilaman, haqoratli narsalar yozishmasin. Ko'p holatda juda haligi ahli doirasidan chiqib ketadi. Meni niyatim xolis. Qo'limdan kelgan ishni qilyapman, halol qilyapman, yaxshi niyatda qilyapmiz. Shuning uchun bu yerda yana aytilgandek maqtanish, o'zini tanish, boshqa bo'lish emas. Shu burchimiz, insoniy burchimiz. Shuni bajaryapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Shu xolos. Rahmat kattakon Rustam aka. Juda xursand bo'ldim. Boringizga shukr. Iloyim bundan ham kattaroq foyda istaysan bu butun dunyo xalqiga.